Migrantlarga ishlash uchun yangi davlat ochilish arafasida. Sizlar uchun yangi davlat. Gruziya shu davlatga hozir stroykaga shu ustalar yetishmovchiligi uchratilmoqda. 2030 yilda O'rta Osiyoni suv muammosi qiynaydi. Ortiq suvdan 6% olyapmiz. Bitirib ishga tushirganimizdan keyin bu taxminan 30 yillarga boradi. 14% olamiz dedi. Saudi Arabiston shahzodasi o'z fikrini o'zgartirishga nima sabablar bo'ldi? Мы призываем все страны-члены, постоянные члены Совета Безопасности к тому, чтобы были предприняты необходимые решительные меры. Avvalambor assalomu alaykum aziz obunachilar, sizlar bilan Kevin Hamrakulov Murolim, siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Hay obunachilar, biz sizlarga yana qaynoq va qiziqarli xabarlar chiqarishga tayyormiz. Sizlarni quvontiradigan xabarlarimiz ham va sizlarni fikringizni o'zgartiradigan xabarlarimiz ham bor. Shuning uchun videorolikni oxirigacha ko'rishni sizlarga tavsiya etaman va videorolikimizga like bosib, kanalga obuna bo'ling. Sport xabarlarimizdan ham xabardor bo'lmoqchi bo'lsangiz, opisaniyada Uzbom TV sport kanalimiz bor. Obuna bo'lib qo'ysangiz bo'laveradi. Siz xabarlarimizga tayyormisiz? Men tayyorman. Qani unda biz boshladik. Rossiya Federatsiyasidagi migrant akaukalarimiz haqida ham xabarlarim juda ham ko'p deb aytib o'tgan edim oldingi videoroliklarimda. Hayzlar, sizlarga yana xabarimdan bittasi, endi agarda siz Rossiya Federatsiyasida stroykada ishlab charchagan bo'lsangiz, har xil bir dokumentlardan, valakida reydlardan va hokazo shunga o'xshagan muammolardan va oylik bermasdan zaddeshka bo'lish, otib ketish, shunga o'xshagan muammolardan albatta siz uchragansiz. Endi sizlar uchun yangi davlat Gruziya, hozirgi kunda Gruziya Respublikasini barchamiz bilsa kerak, bilmaganlarga mana uni bayrog'i, shu davlatga hozir stroykaga shu ustalar yetishmovchiligi uchratilmoqda. Lekin Gruziyada necha pul oylik oladi? O'sha stroychiklar, ya'ni usta quruvchilari desangiz, minimal narx, ya'ni o'rta narxi, o'rta oyligi u yerda 1000 dollardan boshlanadi. Agarda siz qo'lingizdan u bu narsa kelsa, yoki svarshik bo'lsangiz, yoki kranshik bo'lsangiz, yoki o'sha ustalar bo'yicha prorab temalarda shug'ullansangiz, yoki sizni komandangiz bo'lsa, siz 2000 dollar oylik olasiz ekan. Hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasidan charchagan stroychiklar hammasi Gruziyaga qarab sekin-asta chopib borishmoqda. Gruziyada bemalol O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston fuqarolari 365 kun hech qanday vizasiz istiqomat qilishlari mumkin. Lekin ishlamoqchi bo'lsangiz, o'sha zastroychikingiz, ya'ni sizga beradigan rabodadatel sizga trudovoy dokument beradi. Ya'ni u yerda ishlayapti degan. U yerda siz bemalol milisiyalar ham sizni qiynamaydi va oyligingizni olasiz. Lekin eslatib o'taman, men Gruziyada yashab kelgan odam, u yerda narxlar ozgina qimmatroq. Har holda Yevropa va u yerda ozgina dunyo qarash boshqacharoq. Rossiya SNGga o'xshamaydi. Yevropizirovanniy hayot. Hozirgi kunda Gruziyada qayerlarda ko'proq qurilish ishlari ketyapti desangiz, Batumi shahrida ham hozir juda ham ko'p qurilish ishlari ketmoqda. Chunki turistikiy zona ularni niyati har yozda yo'q deganda 3 milliondan ziyod turistlarni o'ziga jalb etish bo'lgan. Shu sababli ham hozir baland-baland binolar u yerda qurilib bormoqda. Agarda siz u yerda ingliz tili bilmasangiz, ming afsuslar bo'lsinki, qiynalib qolishingiz mumkin. Shuning uchun Rossiya Federatsiyasida yurgan, rus tilini bilmasdan endi hozir ingliz tilini o'rganaman deyotganlarga shu pul topish shunaqa. Ingliz tilini ozgina bilsangiz, bemalol Gruziyaga borib, hatto o'zingizni turmush tarzingizda kerak bo'ladigan so'zlarni bilsangiz ham 1000 dollardan 2000 dollargacha oylik olishingiz mumkin. Rus tilini bilamiz. Oldingi sovetskiy davlat bemalol u yerda ruscha gaplashsak bo'ladi desangiz adashasiz, chunki Gruziyada hozirgi kunda Ukrainadan qochib ketgan juda ham ko'p qochoqlar bor va gruzinlar ham o'zlari hozirgi kunda Rossiyani Ukrainaga bostirib kelgan deya va urushda ularni aybdor deb biladi. Rus tilida gaplashsangiz, sizga so'kinish javob berish ham mumkin. Shaxsan men o'zim uni Tbilisida uchratdim. Shuning uchun iloji boricha u yerda rus tilidan qochib, ingliz tilida suhbat qursangiz, ancha siz yaxshi ko'rinasiz. Davom etamiz. 2030 yilda O'zbekiston Respublikasida suv muammosi uchralishi mumkin degan xabarlar hozir internet tarmog'ida jiddiy tarqalmoqda. Qo'shni Afg'oniston bilan suvga doir muzokaralar natijasi
qay ahvolda? Afg'oniston bo'yicha men o'zim 2 marta delegatsiya safida Afg'onistonga borib, Tolibonlar bilan uchrashdik. Ular mana shu Mulla Birodar va energetika suv xo'jalik vaziri yana 2 ta vaziri katta anjumanda aytdi. Biz dedi, hozir Amudaryoni 6% suvini olyapmiz. Jami demak 70 milliard kubga yaqin suvdan, 67 milliarddan ortiq suvdan 6% olyapmiz. Bitirib ishga tushirganimizdan keyin bu taxminan 30-chi yillarga boradi. 14% olamiz dedi. Keyin men aytdim, shu endi bu gap aytdingiz, buni bitim qilib qog'oz qilib biz tayyormiz deydi. Endi hali bu muzokaralar bo'ladi. Agar 14% o'sha suvga nisbatan olsa, bu o'zini demak tarixiy demak da'vo qilish mumkin bo'lgan miqdor bo'ladi va biz mana shu hozir sizlar ta'kidlab to'g'ri yo'l ko'rsatyapsizlar, suv tejovchi texnologiya kanallarini beton qilish va boshqa o'zimizni yaxshi tadbirlarni amalga oshirsak, bu albatta o'zini samarasini beradi. Hozirgi kunda O'zbekistondan oqib ketayotgan Amudaryoning 6%ini Afg'oniston olib qoladi. Lekin 2030 yilga borib bu foiz 14%gacha chiqadi. Bu albatta O'zbekiston Respublikasining chorvachiligiga yetarlicha ta'sir berishi mumkin. Biz oldingi videoroliklarda ham bu narsani targ'ib qilgan edik. Va shu orada O'zbekiston Respublikasining prezidenti ham o'sha bir chiqishlardan birida xalqqa suvni tekin degan ongni o'zgartirishimiz kerak deyilgan. Ha, oddiy qilib sizlarga tushuntirib beraman. Oldinlari grantlarda suvlar oqib yotar edi. Yillar davomida bunday holatlar endi bo'lmaydi. Oddiy ichimlik suvida mashina yuvish, kir yuvish yoki polos yuvish degan narsalarni unuta boshlaymiz. Chunki ichimlik suvini qadriga yetishimiz kerak. Agarda qadriga yetmasangiz, biz kelajagimizda farzandlarimiz qurg'oqchilikda qolib ketishlari mumkin. Suv tanqisligi arab diyorlarida bo'lgandek, bizda ham bo'lishi kutilmoqda. Shu uchun suvni qadriga yeting. Hozirgi kunda ko'chada qurilayotgan har bir grantlarga uchotchiklar qo'yilmoqda. Agarda suvni isrof qilgan fuqarolarni jarimalarga tortishmoqda. Shu sabab odamlarni ongini suv tekin degan fikrdan chiqarib yuborishmoqda. Suvni ehtiyot qiling, kelajagimizda qurg'oqchilikka duch kelib qolmaylik. Saudiya Arabiston haqida ham xabarlarimiz bor. Saudiya Arabistonining pozitsiyasini biz sizlarga videoroliklarimizda aytib o'tgan edik. Falastinni qo'llab-quvvatlash legan fuqarolarini yobamasam mehmonlarini ham ayamasdan qamaganlarni qamab, deport qilganlarni deport qilib, jarimaga tortganlarni jarimaga tortib, shunday qiyinchiliklar tug'dirayotgan edi. Lekin hozirgi kunda ushbu shahzoda Saudiya Arabistonining shahzodasi o'z fikridan qaytgani chog'i. Kechagi bo'lib o'tgan sammitda shahzoda o'z fikrini Falastinga bo'lgan fikrini jiddiy tarafga o'zgartirdi. Isroil hukumatiga qilinayotgan gumanitar oruja bo'yicha yordamlar, ya'ni qurol-yaroqlar bo'yicha yordamlarni, NATO birlashgan kuchida ajratilayotgan qurol-yaroqlarni hammasini to'xtatishni buyurdi. Va hozirgi kunda islom davlatlari G'azoga butun dunyo miqyosidagi gumanitar yordamlarni qilishlikni va bu holatlarga jiddiy qarashlikni chaqirdi. Lekin Saudiya Arabiston deyarli bir oy davomida o'zi jiddiy qaramagan edi. Keling, men sizlarga ushbu shahzodani videorolikini qo'yib bersam. Boyprepasi Izroilu. Мы призываем также исламские и арабские страны. Biz islomiy arab davlatlarimiz va biz bunday ayanchli vaziyatni birgalikda hal qilishimiz kerak. G'azoga yordam berishimiz va Falastinni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. G'arb mamlakatlaridan Isroilga o'q-dori va qurol yetkazib berishini to'xtatishlarini va xalqaro inson huquqlari qoidalariga amal qilishini so'rab qolamiz. Shu bilan birgalikda butun sammit qatnashchilari va musulmon davlatlaridan G'azoga gumanitar yordam berishingizni so'rab qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Для оказания гуманитарной помощи жителям сектора Газа спасибо большое за внимание. Aysobunachilar, yana eslatib o'tamiz. Siyosat ichida siyosat. O'tgan haftadagi xabarlarga bugungi xabarlar to'g'ri kelmay qolyapti. O'ylaymanki, Saudiya Arabiston shahzodasi ushbu holatni jiddiy yanada fikrlar bildirish bilan emas, endi har bir qadamlari bilan o'zgartiradi. G'azo sektorida bo'layotgan urush va to'polonlarni bartaraf tezroq etish kerak. Chunki har kuni chaqaloqlar va begunoh farzandlar vafot etmoqda, ayollar vafot etmoqda, mo'min musulmon o'sha bir dindagi insonlar vafot etmoqda. O'ylaymanki, bu narsa tezroq tugaydi. Uzbom TV komandasi urushga mutlaq qarshi. Aziz obunachilar, o'ylaymanki, sizlar ham videorolik ostiga like bosing. Oxirgi xabarlarimiz shulardan iborat edi. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling.
Что-то пенальти, мне не было, а? Пенальти. Браун, ну что, берда? Вот штрафы там.